Assalomu alaykum qadrli kanalimiz obunachilari va ingliz tilini o'rganayotgan do'stlarimiz. Mana bugun sizlar bilan birga ingliz tili darslarimizning 10-qismiga yetib keldik. Demak, bugungi darsimizda sizlar bilan present continuous, ya'ni hozirda davom etayotgan ishlarni qanday qilib ifoda etishni o'rganamiz. Agar tayyor bo'lsangiz, demak, darsimizni boshlaymiz. Avvalo harakatlarni bildiruvchi so'zlar, ya'ni doim moq bilan keladigan so'zlarni bir nechtasini ingliz tilida ko'rib chiqamiz. Ana undan keyin gaplar so'zga o'tamiz. Demak, birinchi so'zimizga e'tibor bering. Play. Play, ya'ni o'ynamoq. Keyingi so'zimiz talk. Ya'ni gaplashmoq. Talk. Keyingi so'zimiz drive. Yana bir bor qaytaraman. Drive, ya'ni minmoq, haydamoq, mashinaga nisbatan. Keyingisi learn. Learn. Yodlamoq, yod olmoq degani. Misol uchun so'zlarni. Keyingisi watch. Watch. Watch emas, watch der ekanmiz. Men so'zlarni talaffuz qilayotganimda albatta ularni qanday qilib talaffuz qilayotganimga e'tibor bering. Bu sizni yanada bilimingizni oshiradi. Demak, watch tomosha qilmoq. Endi esa aynan hozirgi davom etayotgan ish harakatlari bilan qanday vaqt so'zlari ishlatilishini ko'rib chiqamiz. Demak, hozir demoqchi bo'lsangiz, now. Yana bir bor qaytaraman. Now. Ayni damda, at the moment. Yana bir bor qaytaraman. At the moment. Oldingi darslarimizda sizga aytib o'tgan edik, the article this'ga deyarli teng. Demak, at the moment bilan at this moment bir xil ma'noni anglatadi, ya'ni ayni damda degani. At this moment. At the moment. Endi kings doim so'zini ma'nosi ingliz tilida always. Yana bir bor qaytaraman. Always. Shu kunlarda demoqchi bo'lsangiz, these days. These days. Kingisi hozirgi kunda nowadays. Yana bir bor qaytaraman. Nowadays. Buni mana bu birinchi so'zimizga o'xshab boshlanish kabi talaffuz qilmang, ya'ni nowadays bo'lib qolmasin. Bu alohida so'z, bu boshqacha so'z, ya'ni nowadays. Keyingisi bugun demoqchi bo'lsangiz today. Oxirgisi esa bu hafta demoqchi bo'lsangiz this week. Endi bu vaqt birliklari hozirda davom etayotgan ish harakatlarga deb aytib o'tdik avvalo. Lekin bugungi o'tadigan mavzuyimiz nafaqat hozirda bo'layotgan ish harakatlar, balki hafta davomida, kun davomida bo'layotgan ish harakatlarga ham taalluqli bo'lgan sabab ularni vaqt so'zlarini birga keltirdik. Ana endi o'tgan darsimizda o'rgangan narsalarimizga bir e'tiborni qaratib takrorlab olamiz. Esingizda bo'lsa, o'tgan darsimizda doimiy ish harakatlar haqida o'rgangan edik. Ya'ni doimiy ish harakatlarini bildirish uchun ega va kesimni qo'yish kifoya edi. Va mana bu ega almashlari bilan, ya'ni I, men, you, siz, we, biz, they, ular bilan fe'lning oddiy holati, he, she, itlar bilan esa fe'lga s qo'shimchasi qo'shib qo'yar edik. Misol uchun, men o'rganaman demoqchi bo'lsangiz, I learn. U o'rganadi demoqchi bo'lsangiz, o'g'il bolaga nisbatan he learns bo'lar edi. Demak, buni yodimizga solib oldik, yana bir bor. Endi undan ham oldingi darsimizda holatlarni ifodalashi, ya'ni qanday ekanligingizni yoki kasbingizni ifodalashi o'rgangan edik va o'sha darsimizda aytib o'tgan edik, holatlarni va kasbni tanishtirayotganingizda yoki ma'lumot berayotganingizda siz ega olmoshdan keyin yordamchi fe'llardan foydalanishingiz kerak. Ya'ni misol uchun I ga nisbatan am, you, we, they ga nisbatan are, he, she, it ga nisbatan sick, is. Uzr, isdan foydalanar edik. Endi misol uchun men doktorman demoqchi bo'lsam, I am a doctor. I am a doctor. Men yaxshiman demoqchi bo'lsam, unda I am
good. I am good. Demek artikel ile mevzusunu o'tganimizda biz sizge tanıştırıp o'tgan edik. Artikeller fakat otlar, yani sanaladigan birlikdagi otlar oldan ishlatilar edi. Demek good deganda I am a good demayman. U kasal demoqchi bo'lsangiz, demek he is sick. Biz yaxshimiz demoqchi bo'lsangiz, we are okay. We okay deya olmaymiz, chunki gap tuzishimiz uchun bizga yordamchi fe'llar kerak bo'ladi. Endi hozir qilayotgan ishlarimiz haqida gaplashmoqchi bo'lsak, bizga yordamga qaraylar nima keladi? Yordamchi fe'llar keladi. Harakatni bildiruvchi fe'llar keladi, ya'ni boshda ko'rgan fe'llarimiz va xohlasangiz vaqt so'zini ham qo'shib qo'yishingiz mumkin. Endi faqat sizga bir yangilik, agarda siz harakatlar bilan, ya'ni hozirgi harakatni ifodalamoqchi bo'lsangiz, harakatlar bilan ing, ya'ni ing qo'shimchasini ishlatishingiz kerak. Ya'ni men hozir qilyapman demoqchi bo'lsangiz, o'qiyapman, misol uchun o'tgan darsda o'tgan fe'limiz o'qimoq, read. Men o'qiyman desangiz, I read. Men o'qiyapman desangiz, unda reading bo'lishi kerak ekan. Endi bularni misollarda ko'raylik. Demak, qarang, hozir bo'layotgani uchun watch so'zini o'zi o'rin, demak, watch so'ziga ing qo'shimchasi qo'shilyapti. Watch so'zini o'zi bo'lgan taqdirda edi bu yerda yordamchi fe'lsiz, ya'ni I watch bo'lsa, men tomosha qilaman, ya'ni odatda tomosha qilaman. I am watching desangiz, unda hozir tomosha qilyapman degan ma'no kelib chiqar ekan. Ya'ni I am watching a video now degani men hozir video tomosha qilyapman. O'tgan darsimizda sizlarga aytib o'tdik, ingliz tilida ikkinchida kelgan fe'l, ya'ni harakatni bildiruvchi so'z, o'zbek tiliga tarjima qilayotganingizda oxiriga buni tarjima qilasiz. Ya'ni men hozir video tomosha qilyapman degan ma'noda. Demak, buni eslab oldik. Endi keyingi misolimizga e'tiborni qarating. We are learning English at the moment. Tarjima qilishga harakat qilib ko'ring. We both are learning, o'rganyapmiz English, ingliz tilini at the moment, hozir, ayni damda. Demak, biz ayni damda ingliz tilini o'rganyapmiz. Demak, birinchi buni tarjima qilamiz. Birinchida kelgan so'zi, keyin eng oxirgi so'zdan boshlab tarjima qilib kelamiz. Ya'ni ikkinchi so'zimiz eng oxiri tarjima qilinadi. We are learning English at the moment. Demak, biz hozir ingliz tilini o'rganyapmiz. Keyingi so'zimizga e'tibor beramiz. Endi hozirgi kunlarda sodir bo'layotgan ish harakatlarini ham bu zamonda berishingiz mumkin. Misol uchun o'zbek tilida ham biz aytishimiz mumkin. Hozir men aytaylik Nestle da ishlayapman yoki hozir men unga yordam beryapman. Ya'ni hozirgi kunlarda bu bugun deyishingiz mumkin. Bu hafta biz dam olyapmiz degan gaplar bo'ladi. Aynan shunday gaplarni ingliz tilida ham shu zamonda berishingiz mumkin. Ya'ni kanalimizda hozir nemis tili, ispan tili, ingliz tili, koreys tili o'rganilyapti. Siz ulardan faraz qiling, ikkita tilini o'rganyapsiz. Ya'ni we are learning German and English nowadays. Demak, biz hozirgi kunda ingliz va nemis tillarini o'rganyapmiz degan gap bo'lar ekan. Demak, bu zamon bilan hozirgi kunda sodir bo'layotgan ish harakatlarini ham ifodalashingiz mumkin. Endi keyingisiga e'tibor bering. Bu hafta degan vaqtni bu zamonda qo'llab ko'ramiz. We are staying at home this week. At home, home, at home degani uyda degani. Demak, tarjima qilib ko'ramiz. Biz bu hafta uyda qolyapmiz. Demak, hozirgi kunda hamma uyda qolyapti. Demak, biz ham bu hafta uyda qolyapmiz degani. Endi keyingi misolga e'tiboringizni qarating. Always so'zi yuqoridagi vaqt so'zlaridan biroz farqli.
Çünkü yukarıdaki vaqt sözleri etibar bergan bo'lsangiz, gapni oxirida joylashdi. Lekin always sözü biraz başka çıraq. Always sözünü joylashuvi esingizda bo'lsa, yordamchi fe'l bilan harakatni ifodalovchi sözünü orasida joylashadi. Shu. Ya'ni oxirda emas, demak yordamchi fe'l bilan asosiy fe'lni o'rtasida joylashadi. Va always'ni tarjimasi o'zi aslida doim degan ma'nosida, lekin bu zamonda, ya'ni bu strukturada yoki qurilmada ishlatilayotganda uni tarjimasi o'zgaradi. Ya'ni siz bir narsadan xafa ekanligingizni yoki bir narsa sizga yoqmayotganligini bildiradi va tarjimasi nuqul qachon qarasa deb tarjima qilinadi. Ya'ni sizga bo'layotgan noma'qullikni ifodalaydi. Misol uchun mana bu gapga e'tibor berib tarjima qiladigan bo'lsak, he is always driving my car deyapti. Demak, u doim meni mashinamni haydayapti. Yoki u nuqul meni mashinamni haydayapti degan sizga yoqmaydigan bir holatni ifodasi kelib chiqyapti. Demak, always so'zi esingizda bo'lsin, yordamchi fe'l bilan asosiy fe'lni o'rnida keladi. Yana bir narsani ma'lumot o'rnida aytib ketmoqchimiz. ING fe'llarga to'g'ridan-to'g'ri qo'shiladi, lekin agar sizni fe'lingiz, ya'ni harakatni izohlovchi so'zingiz e harfiga tugasa, ING ni qo'shganingizda e harfi tushib qolib, ING qo'shiladi. Misol uchun drive so'zi haydamoq, buni boshida ko'rdingiz. Mana bu yerda e'tibor bersangiz, i harfi yo'q. I harfi yo'q. Chunki bu qoida ing i harflarga tugagan so'zlar qo'shilganda i harfi tushib qoladi. Yana bir misol save saqlamoq yoki yig'moq ma'nosini beruvchi misol uchun bunga ham ing ni qo'shganingizda i tushib qolib ing qo'shiladi, ya'ni saving bo'ladi. Endi esa buni o'zingiz mustaqil tarjima qilishga harakat qilib ko'ring. Demak, inglizcha holi I am talking on the phone. On the phone so'zini bilmasligingiz mumkin, lekin taxmin qilib ko'ring. Bu juda ham o'zbek tilida taxmin qilish oson bo'lgan so'z. Demak, agar tarjima qilib bo'lgan bo'lsangiz, demak, bu gapning tarjimasi I am talking on the phone, ya'ni men telefonda demoqchi bo'lsangiz, on the phone gaplashyapman. Men telefonda gaplashyapman. Ya'ni ayni hozirda bo'layotgan holatni tasvirlayapsiz yoki ifoda etyapsiz. Demak, bugungi darsimiz aynan shulardan iborat edi. O'ylaymizki, sizga foydali bo'ldi va albatta bu narsalarni yanada chuqurroq tushunish uchun vaqtni ayamasdan buni ustida ishlab, takrorlab, so'zlarini yodlab, agar sherigingiz bo'lsa, sherigingiz bilan savol-javob qilib, bularni mustahkamlab olsangiz, nur ustiga alo nur bo'ladi. Endi esa men sizlar bilan xayrlashaman. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha va albatta, sizda savol va takliflar bo'lsa, bizga bog'lanishni unutmang. Biz bundan juda ham xursand bo'lamiz. E'tibor uchun rahmat. Biz bilan qoling.